Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Mana Xudo xolasa anchadan beri YouTube'ga video rolik qo'ygan yo'q edik. Mana nasib qildi. Mana 8-noyabr kuni Xudo xolasa mana bugun video qo'yishga bir niyat qildik. Do'stlar, bu uy ko'rib turgan uyimiz eski o'sha sinchli uylar edi. Xo'sh. Fasad qismimiz shu gulxo'y bo'ldi. Однотонный oq 001 travertinimiz, pak so'kilimiz o'sha qop-qora sepib qo'ya qoldik. Alohida e'tibor beraversa devorimizga mana. Devorimizda shunda umuman bitta стык pistigi yo'q, choklari yo'q. Ulashgan, tutashgan joylari umuman birlingan yo'q. Kimga mana travertin xizmatlari kerak bo'lsa, 95lik 702 1590 ga shunga aloqa chiqaverasizlar, nasib qilsa. Bu yil endi kech qoldik, noyabr bo'lib qoldi endi. Xudo xolasa erta bahordan zakazlar olaveramiz. Hammaga omad, sog'lik salomatlik tilab qolamiz. Sizlar bilan Soqqalish kanali admini Lazizbek Hasanov bo'ldi. E'tiborlaring uchun rahmat.